بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Fiqhul Akbar kitobi Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning tasnifotlaridan biri aqida ilmiga tegishli bo'lgan darsimizning bugun inshaalloh robbil alamin 5-chi qismini davom ettiramiz. Avvalgi suhbatlarimiz tavhid ilmiga aloqador kitoblar, uni nima uchun bizga zarur ekanligi, ahli bid'atlar tavhid ilmi maydonda bo'lmasa qanday maydonni egallashga urinishlari va ularning oqibatida islom ummatiga xatarlar tarix mobaynida va bugun ham bundan keyin ham xavf solishligi haqida biroz tushunchalarni berib o'tgan edik. Tajriba o'laroq, ya'ni biz o'rtada tajriba quyonchasi bo'lgan Abdulloh Zufarning Zufari tafsirini ko'rib chiqqan edik va Zufari tafsiriga ko'ra Abdulloh Zufar islomda aytilmagan, mufassirlar gapirmagan, islom ummati ahli sunna val jamoa aytmagan gaplarni aytib yurganligini ko'rgan edik. Buning ahamiyati xalq, millat o'laroq o'zbek zabon musulmonlarimiz islomni o'rganishliklari o'ta muhim, o'ta zaruriy ishlardan ekanligini ko'rib chiqqan edik. Keyin Abu Hanifa haqlarida va kitobning shorihi Ali Yulqori rahimahulloh haqlarida ham biroz gaplashdik. Bu muqaddimadan ba'zi matnlarni o'qib, hamdala, bismala va salot salomlar haqida gaplashgan edik. Va tavhid ilmining boshqa ilmlardan afzaliyati haqida ham ba'zi urg'ularni berdik. Tavhid ilmining boshqa ilmlardan ko'ra afzal, sharafli ilm ekanligiga eng katta dalil o'rganadigan fanimizda Alloh subhanahu va taoloni taniymiz. Allohni tanitadigan ilm eng ulkan sharafli ilm hisoblanadi. Faqat Allohni tanishlik mujarrat aqlni o'zi bilangina bo'lmaydi. Shunga urg'u bergan edik. Chunki Ali Yulqori ham bu muqaddimada kirishda aytadilarki, tavhid ilmi, Allohni tanishlik ilmi, g'aybga bo'lgan iymon tushunchalari va Nabiy sallallohu alayhi va sallam bashorat bergan va bizlarni ogohlantirgan hodisalar aqlni o'zi bilangina topish mumkin bo'lmagan hodisalar. Va bu aqlga albatta sunnat va Qur'on yordamga kelishligi, insonning dunyoda aqida masalasida qanday tushunchalarni o'zida mustahkamlab olishligiga kitob va sunnatning o'rni juda katta ekanligini zikrini keltirdik. Va shu o'rinda Ali Yulqori aytayaptilarki, agar aqida masalalarini mujarrat aqlni o'ziga topshirib qo'ysak, bid'at ahllarining yo'nalish turuqlari vujudga keladi. Tarix mobaynida islom ummatining ahli sunna val jamoasiga muxolif bo'lgan barcha ahli bid'atlar o'zlarining mujarrat aqllariga suyanish oqibatida yuzaga kelgan. Ular Qur'onga o'zlarining shaxsiy tushunchalarini hokim qilishgan, hadisi shariflarning ba'zilari inkor qilib, ba'zilari hadislarning ma'nolariga ham o'zlarining tushunchalarini o'tkazishlikka harakat qilishgan. Mana shu oqibat ularning boshqa toifa ahli sunna val jamoadan ajrab chiqishlariga sabab bo'lgan. Shuni misolini keltirib Ali Yulqori, Imom Termiziy va boshqa muhaddislar keltirgan bir hadisni misol qilib keltiradilar. Annahu sallallohu alayhi va ala alihi va sallam qol: إن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة وتفترقوا تفترقوا حديثتاجي متن علي القارينين أزلار متن لارده تفرق دب كيغن اكن حديثن متن تفترقوا
أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا من هي يا رسول الله؟ قال ما أنا عليه وأصحابي. نبي صلى الله عليه وآله وسلم أيتدلر بني إسرائيل 72 milletga bo'linib ketdi. Bani Isroil islom ummatidan oldingi ummatdan oldingi ummat. Ya'ni bu Musa alayhi salatu vasallamning qavmi. 72 tafriqaga bo'lingan ekan ular. 72 bo'limga bo'linib olishgan. Va tafarraqa ummati taftariqu ummati ummatim 73 millatga bo'linadi. Bu Nabi sallallohu alayhi va sallamning biz ummatlariga ogohlantirish, kelajak voqealarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan xatarlarni oldindan aytib berish, ya'ni topishmoq emas bu. Topishmoqning javobi. Nabiyul Karim Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizni kelajak voqealardan ogohlantiryaptilar. Bu ummat 73 millatga bo'linib ketadi. Kulluhum finnar. Hammasi jahannamga ketadi illa millatan vahida. Faqat bir dona millatgina najot topadi. Shunda sahobalar so'rashdi. Man hiya ya Rasululloh, najot topgan yagona millat, najot topgan yagona ummat kim u? Deyishganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ma ana alayhi va ashabi dedilar. Men va sahobalarim yurgan yo'lda qolganlar dedilar. Nabi sallallohu alayhi va sallamning yo'llari va sahobalarning yo'llarini mahkam tutganlar. Bu hadisning matni. Ummat ichida ko'p tarqagan va qoida sifatida shakllangan bu hadisning ma'nosi salaf ummatning fahmi bilan e'tiqod qilganlar najot topadi degani. Bu hadisdan nimaga bu hadisni bu mavzuda keltiryaptilar desa, shuni yaxshi biling birodarlar. Islom ummatining tafriqasi aqidada bo'ladi. Islom ummatining tafriqa bo'lib ketishligi asosan aqidada bo'ladi. Tushunchada, e'tiqodda bo'ladi. O'sha tushuncha, e'tiqodlar kitob va sunnat, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tashlab ketgan yo'l, sahobalar u hayotlarida tajriba o'laroq yashab bergan yo'l bilan quvvatlanmasa, odamlar o'zlarining tushunchayi mafkuralari bilan aqidalar o'ylab chiqsa, ular botil aqida egalariga aylanishadi. Bular islom ummatining nomidan gapirsa-da, musulmonmiz desa-da, Qur'on oyatlaridan oyatlar keltirsa-da, hadisi shariflardan sizlarga dalil keltirsa-da, oyat va hadislarga o'zlarining shaxsiy tushunchalari bilan ma'no aytganlari uchun tafriqaga bo'lingan ummat bo'ladi. O'sha avval suhbatlarimizda shiyalar, xavorijlar haqida ko'proq urg'u berdik. Sababi bugun mavjud bu jamoalar. U jamoalarning bugun oqavalari yuzaga ko'rinyapti. O'sha oqavalar, ya'ni qolgan sarqitlar bugun o'sha fikrlar bilan Qur'on oyatlarini o'qiyapti sizga. Hadisi sharif keltiryapman deyapti. Bu hadis sahih deyapti. Bu oyat Qur'onda bor deyapti. Ma'no aytayotganda qolallohu ta'ala deb arabiysida oyatni o'qiyapti. Ma'no aytganda mutlaqo islom ummatida aytilmagan ma'noni aytayapti. Ya ahlal kitob تعالوا إلى كلمة سواء أي أهل كتاب لار كلينلر أرامزدا برابر بولجان كلمة جا لا إله إلا الله كلينلر دجان آيات نوقيبت معنى إتيت كان وأنين جبجي قلق صبترجان بالالرنة إسا معنى ده أدشتريبت يا أهل الكتاب نين معنى سنة أي قارلر أي حدث نوقيجلر Ey Qur'ondan 10 ta sanad bor, ya'ni 10 ta qiroatdan ijozati borlar, kelinglar oramizdagi teng kalimaga deb ma'no aytibdi. Bu ma'noni islom ummatini ichida hech kim aytmagan, ya'ni ahli sunnaning ichida. Bu ma'no odamlar bu gaplarni aqliy mezonlarini Qur'on va hadis matnlariga hokim qilganlaridan kelib chiqqan ma'no bu.
o'zlarini haq yo'ldagi payg'ambarning asosiy merosxo'ri deb nomlab olishgan. Boshqa ahli ilmlar bo'ladimi, ahli Qur'onlar bo'ladimi, hadis ulamolari, fiqh ulamolari bo'ladimi, hamma unga ergashishligini talab qiladi. Maqsad shu. Bu maqsadni amalga oshirish uchun oyatga ma'no aytayotganda o'zining shaxsiy tushunchalarini hokim qiladi. Mana bu tafarraqa kalimasi, ya'ni taftariqu ummati kalimasidagi firqalanishlikning sifatlaridan biri sifatida keltirilyapti. Ali al-Qori buni bekorga keltirmayaptilar. Ya'ni aqida matnlarida tafriqa bo'ladi. Aqida matnlarida, aqida tushunchalaridagi tafriqalar odamlar o'zlarining aqliy mezonlarini mujarrat dalil qilib ko'rsatishadi. Ma'nosi shu deb turib olishadi. Lekin bu ma'noni islom ummatidan hech kim aytmagan bo'lib chiqadi. Va fi riwayati Ahmad va Abi Davud. Imom Ahmad va Abu Davudlarning rivoyatlarida Muoviya radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Muoviya radhiyallohu anhu sahobalardan. U kishi Abu Sufyonning o'g'li hisoblanadilar. Bu kishi Umaviy davlatini Shom mamlakatida, Hazrati Ali davrlarida, Shom mamlakatida, Shomda Umaviy davlatiga asos solgan inson. Nabiy sallallohu alayhi vasallam mendan keyin xilofat 30 yil deganlar, undan keyin podshohlik boshlanadi deganlarida ulamolar shu podshohlar ichida eng adolatlisi Muoviya radhiyallohu anhu deyishgan. Mana shu zot rivoyat qilganlar. Bu kishi ya'ni payg'ambarlikdan keyin 20-sanada, payg'ambarlikdan oldin 20-sanada dunyoga kelganlar. Fath kuni, Makkaning fathi kuni musulmon bo'lganlar. Hijratni 8-yilida, keyin 41-yilda xilofatni o'zlarini qo'llariga olganlar. Hijratdan keyin 30 yildan keyin, ya'ni 41-chi hijriy sanada podshohlikni, ya'ni xilofatni qo'lga olganlar. Mana shu zot hisoblanadilar, Muoviya radhiyallohu anhu. Bu kishining rivoyatlari bor. Shu joyda yana bir narsani aytib ketay. Shi'alar Muoviya radhiyallohu anhu ni kofir deyishadi. Shi'alar Hazrat Aliga qarshi chiqqanligi uchun Muoviya radhiyallohu anhu ni kofir deyishgan, Hazrat Aliga tarafkashlik qilamiz degan shaxsiy tushuncha bilan. Xavorijlar ham Muoviya radhiyallohu anhu ni kofir deyishgan, nimaga? Hazrat Ali bilan tahkim voqiyasiga kelishganligi uchun. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni qatl qilishlikka maslahat qilayotganda Abdurrahmon ibn Muljam ikkita yonidagi o'rtog'i bilan gapni bir joyga qo'yishgan paytida Muoviya radhiyallohu anhu ni ham o'ldirishlikka qaror qilishgan. Hazrat Ali ni qatl qilish uchun Abdurrahmon ibn Muljam ketgan, boshqa bir xavorij qilichini zaharlab Muoviya radhiyallohu anhu ni o'ldirgani borgan. Uchinchilari Amr ibn As radhiyallohu anhu ni qatl qilishlik uchun yo'lga chiqqan. Amr ibn Osning siyosiy daho inson ekan, dohiyliklari tarixda ma'lum, mashhur. U kishi hozir bizda dvaynik deymiz u, katta-katta podshohlarni ya'ni shabihi, o'xshashi. Shunaqa o'xshash odam qilib olar ekanlar oldilariga doim. Namozga o'sha odamni chiqarib yuborar ekanlar. O'ldirgani borgan odam o'sha adashib Hazrati Amr ibn Osga qilich uryapman deb boshqa odamni qilich bilan urib o'ldiradi. Hazrati Amr radhiyallohu anhu omonda qoladilar. Muoviya radhiyallohu anhu ga urilgan qilich orqa taraflarini kesadi. Qilich zaharlik, zahar qonga o'tadi, lekin omon qoladilar. Tabiblar u kishini davolab aytishadiki, kuydirib davolasak bo'ladi, lekin juda katta azor bo'ladi sizga. Agar mana bu dorini ichsangiz tuzalib ketasiz, zahar, ya'ni bu zaharni o'rnini kesadi, lekin bu shu bilan birga naslni ham kesib yuboradi. Tanlang deganda Muoviya aytganlarki, o'g'lim, farzandlarim bor, menga shu dorini bera qol deganlar, ichib tuzalganlar. Mana shu kishi, mana endi hadisni roviysi haqida ketayotganda biroz bu tushunchalarni ham berib ketishlikni ma'qul deb bilyapman. Demak, Muoviya radhiyallohu anhu dan qilingan yuqoridagi hadisning boshqa turuqi bor ekan. U kishi aytgan ekanlarki, sintani va sab'una finnar.
yuqoridagi hadisda kulluhum finnarida illa bitta millatni najot topishi aytilgan edi. Bunda 72 ta toifa hammasi jahannamga ketadi. Illa va wahidatun fil janna. Bir dona jamoatgina u najot topadi degan ekanlar. Va hiyal jamoatu o'sha jamoadir. Hadisda ahli sunna val jamoa kalimalari alohida, ya'ni jamoa sifatida shu hadisda kelgan ekan. Ahli sunna degan tushuncha keyinchalik bo'lgan. Uni ham o'rni kelganda aytib ketganmiz avvalam. Hazrati Ibn Sirin aytganlar, ahli sunna degan gapni va o'sha ahli sunna val jamoa mana shu najot topgan jamoa ekanligiga ishora bor. Bu hadisni sharhlab Aliyul Qoriyni aynan shu hadisning sharhi Mishkatul Masobihda, ya'ni Mirqotda Mishkatni sharhi bor, Mirqotul Mafatih. Ya'ni Aliyul Qori o'zlari u hadis to'plamini ham sharhlaganlar. O'sha hadis to'plamida bu 72 ta toifani nomma-nom sanaganlar. Masalan, shiyalar deb 12 batinga bo'linganini, xavorijlar deb ularni falonga bo'linganini, mutazilalar deb ularni falon bo'linganini hisoblab 72 taga chiqarganlar. Bu endi zonniy urinish, ilmiy tadqiqot. Kimdir qabul qilgan, kimdir qabul qilmagan. Tafriqa nimada bo'lishligi to'g'risida biroz ixtiloflar bor, lekin eng kuchli gap bugungi, ya'ni mavzuimiz o'laroq ham bilishimiz kerakki, tafriqalar aqidalarda bo'ladi. Aqidalarda Ahli sunna val jamoa aqidada asos sifatida Qur'on va sunnatni o'zlariga manba qilib oladi va Qur'on va sunnatning tafsirlarini, mafhumi, tushunchasini o'sha salaf ummatdan oladi. Ahli sunnaning yutug'i shu. Boshqa tafriqalar, xavorij bo'lsin, shi'a bo'lsin, kitob va sunnat bizga dalil desa-da, unga ma'no aytar ekan qadim salaf ummatni, payg'ambar alayhissalotu vassalom va sahobalarning bu oyat hadislarga aytgan ma'nolariga e'tibor qilmaydi, o'zining shaxsiy mujarrad aqli bilan ma'no aytishni boshlaydi. Mana shuning uchun ham ular tafriqaga bo'linadi. Endi bu jahannamda bo'ladi bular. 72 tasi jahannamda, bittasi najot topadi deganda jahannamdagilar abadiy jahannamga ketadimi degan savol ham ixtilofli. Chunki bular ahli bid'at. Bid'at ahllari. Endi bid'atni turlari bor. Agar ahli bid'at bo'lsa-yu, suyangan manbasi Qur'on sunnat bo'lsa va mafhumi tushunchasi noto'g'ri bo'lsa, bu tushunchaning noto'g'riligi kufrga dalolat qilmasa, ular kofir bo'lmaydi. Jahannamga tushsa-da, keyin jahannamdan chiqadi deydi ulamolar. Lekin ahli bid'at dalili Qur'on sunnat emas, Qur'on sunnatga qarshi o'zining mujarrad aqli bilan noto'g'ri tushunchalarini o'rtaga qo'ysa, u jahannamga ketadi, abadiy kufr, bid'atdan kufrga o'tib ketgan deyiladi. Misoli, shi'alarning g'urobiyya tariqasi bor. Ular Jabroil alayhi salatu vassalomning ishonchli farishta ekanliklariga shubha qo'zg'ashgan. Ular vahiy Muhammad alayhi salatu vassalomga kelishligida Jabroil xiyonat qilgan deyishadi. Na'udhu billah. Ya'ni mutaassiblik shu darajada bo'lganki, Hazrati Aliga Abu Bakr xiyonat qildi, Hazrati Aliga Umar xiyonat qildi, Hazrati Aliga Usmon xiyonat qildi degan bid'atga kifoyalanmasdan Hazrati Aliga Jabroil ham xiyonat qildi, vahiy aslida Aliga kelishligi kerak edi degan tushunchani tarqatishgan. Bu toifa kofir ekanligida ummat bil ittifoq. Chunki Jabroil alayhi salatu vassalomga xiyonatni nisbat berish na Qur'on oyatiga, na sunnati saniyaga suyanmagan. Mujarrad aql bilan, tushuncha bilan, taassub bilan o'zining tushunchasini quvvatlash uchun bunaqangi mutaassib gaplarni gapirishgan. Ularning gaplari kufr ekanligida ijmo bor. Endi o'sha bitta jamoat kim degan savolni Aliyul Qori aytayaptilarki, ya'ni aksar ahlil milla, islom ummatining aksariyati deyaptilar. Shu joyda ham birodarlar, bu ilm bo'lsin barchamizga.
İslom ummatining aksariyati deganda nimani tushunamiz desa, bugungi kunda ko'pchilik e'tiqod qiladigan, ko'pchilik fikr yuritadigan musulmonman degan jamoa nazarda tutilganmi desa, ulamolar yo'q deydi bunga. Bu ko'pchilik deganda nimani biz mahkam tutishimiz kerak? Buni ilm sifatida birodarlar yaxshilab o'rganib oling. Men ko'pchilikman, men ozchilikman degan gaplarga ya'ni ilmiy nazar bilan qarash uchun mana bu hadisga berilgan sharhni yaxshi o'rganib olishimiz kerak. Chunki Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo haq egalarini odatda ko'p bo'lmasligini aytgan. Ko'p urunlarda ko'pchilikka erishishlik najot emasligini aytgan. Ya'ni ko'pchilikning fikri ko'pchilik tarafda bo'lsa-da, u haq deb sanalishligi to'g'ri emas. Agar ko'pchilikning fikri Qur'on va sunnatning to'g'ri mafhumi bilan quvvatlansagina, u to'g'ri ko'pchilikning haq yo'li hisoblanadi. Lekin ko'pchilik kelishib, bir masalada shunda mana shu biz uchun to'g'ri fikr desa-yu, u Qur'on va sunnatga zid bo'lsa, u haq yo'li hisoblanmaydi. Demak, ummatning aksari to'g'ri yo'lda bo'ladi degan gap nimadan iborat desa, boshqa bir hadisni dalil keltiryaptilarki, la tajtami'u ala dalala, ya'ni ummat haqida. Ummatim zalolat ustida jam bo'lmaydi deyaptilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam islom ummatini aksariyati zalolat fikrga kelishmaydi. Zalolatni zalolatning darrov aytadi. O'sha ma'noda mana bu hadis yuqoridagi hadisni sharhlayapti. Yana bir boshqa hadisni keltirganlar, alaykum bis-sawadil a'zam. Alaykum bis-sawadil a'zam degan ekanlar. Ya'ni har doim katta qoralikni lozim tutinglar. Katta qoralik degani katta jamoatni lozim tutinglar. Demak, ko'p jamoat najot topishligi to'g'risidagi hadisning umumiy ma'nosi o'sha bugungi kundagi ko'pchilik bilan o'lchanmas ekan. Nima bilan o'lchanar ekan? Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan keyin aqida masalasi haqida gaplashyapmiz. Aqida masalasida bir fikr, yangi fikr dunyoga keldi. Masalan, qadar masalasida odamlar turli gaplarni gapirishni boshlashdi. Yoki Hazrat Ali'ni kofir degan jamoa chiqdi. Hazrat Ali'ni payg'ambar deydigan jamoalar chiqdi. Yangi fikrlar bular. Yangi fikrlarga o'sha zamonasining ahli sunna val jamoa ulamolaridan aksariyati qaysi tomonda turdi? Ani o'sha ahli sunna val jamoa hisoblanadi. Demak, aksar ummat tarixdan bilinadi. Yo'qolib ketib paydo bo'lib, yo'qolib ketib paydo bo'lishligi bugungi kunda ko'pchilikni o'ziga ishontirgan bo'lsa-da haqligiga dalolat qilmaydi. Havorish tushunchalar, IShID jamoalari, Raqqa degan Iroqning katta bitta shahrini Shomda egallab olishdi. Ularni jamoasiga borsangiz, sizni gapingizni qabul qilishmasdi. Juda katta jamoat edi. Lekin ular to'g'ri yo'ldamidi? Ular oldingi surayotgan fikr, musulmonlarni kofir deyish, ahdnomasi bor mamlakatlarga bosqinchilik qilish, qo'liga qurol olib musulmonlarning maslahat va manfaatlariga zid ishlarni qilishligini islom deb, islomdan deb nomlasa, bugungi dunyoning aksar ulamolari ularga to'g'ri qilyapsizlar dedimi? Yo'q. Demak, ular ahli sunna val jamoadan ajrab chiqib, mujarrad o'zlarining fikrlari bilan faoliyat yuritgan odamlar bo'lib chiqdi. Shuning uchun ularni ahli sunnadan deyilmadi, ahli bid'at ular. Bugun o'sha xavorijlarni o'zbek zabonlarini ichidagi bu yosh bola Abdulloh Zufar aytayotgan gaplari, fikrlari atrofida ko'p bolalar ergashgan bo'lsa-da, uni haqligiga dalolat qilmaydi. Nimaga? Aytayotgan fikrlari salaf ummatning fikrlariga zid bo'lganligi uchun. Demak, tarixga qaraladi. Sufyon as-Sauri radhiyallohu anhu, Sufyon as-Saurini ham tanib qo'yaylik. Bu kishi Sufyon ibn Sa'id ibn Masruq as-Sauri, Amirul mu'minin fil hadis. Hadis borasida xuddi Imom Buxoriyga o'xshagan zot bu kishi ham. Hadis
ilmida ummatning amirlaridan hisoblanadilar. Hijratning 97-yili Kufada tavallud topgan ekanlar. Hijratdan 161 sana o'tganda Basrada vafot topganlar. Hadis va faroiz ilmi borasida bizgacha ba'zi kitoblar yetib kelgan. Sufyon as-Savri deyiladi. Abdulloh ibn Muborak Imom Buxoriyning shayxi aytadilarki, "Laulas Sufyanayni lattajartu." Agar ikki Sufyon bo'lmaganda edi, men mutlaqo tijorat bilan shug'ullanmasdim deganlar. Nimaga? Ahli ilm Sufyon as-Savri Kufaning yoki Basraning eng mashhur alloma muhaddislaridan ummat hadisga muhtoj bo'lib turgan paytida bu Sufyon Savriyning kunlik maoshi dunyoga mashg'ul bo'lib o'zini ilmini zoyi qilmasin deb Abdulloh ibn Muborak tijorat qilar ekanlar, topgan mablag'lari bilan Sufyon Savriyni ta'minlar ekanlar. Ya'ni Abdulloh Muborak dek zot bu kishining xizmatini qilishlikni sharaf deb o'ziga bilgan. Bu hazil odam emas bu odamlar demoqchiman. Islom ummatida ahli sunna val jamoaning tarixida bitta o'zining aytgan gapi ummat sifatida qabul qilinadigan zotlar. Shu kishi aytgan ekanlarki, yuqoridagi hadisning ma'nosida. Law anna Law anna faqihan wahidan ala ra'si jabalin lakana huwa al-jama'atu. ومعناه أنه حيث قام بما قام به الجماعة فكأنه جماعة ومنه قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن إبراهيم كان أمة واحدة وقد قيل بحر السريع دقنا كلار وليس من الله بمستنكر أن يجمع العالم في واحد دقنا شيرنا كلتر بقنا كلار اللي القارب ونكلتر يبتلر سفيان السوري أيتد لركي أجار tog'ning boshida, tog'ni cho'qqisida bir dona faqih odam qolgan bo'lsa, butun dunyo ahli buzilib ketganu, butun dunyo ahli o'zining aqlini Qur'on va sunnatdan ustun qo'yib xohlagandek vasvasa, xohlagandek tashvishlarni qilib yurgan bo'lsa-yu, tog'ning cho'qqisida bir dona faqih odam qolgan bo'lsa, bir dona sunnatga, Qur'onga muvofiq fikrlar bilan, ya'ni qurollangan yagona inson qolgan bo'lsa, huval jamoatu degan ekanlar. O'sha ahli sunna val jamoa bo'ladi. O'shanga ergashish vojib bo'ladi. Ahli sunna val jamoa degani, ya'ni tarixga qaralar ekan, ya'ni Sufyon as-Savri shunga ishora qilyaptilar. Bugun ko'pchilik bo'lib olib, bizga ko'pchilik ergashyapti, demak biz haqmiz degan baho to'g'ri emas u. Aytayotgan gapingiz tafsirdan gapirasizmi, hadisdan gapirasizmi? Tarixdagi ulamolarning gapi bilan quvvatlangan bo'lish kerak. Buni mafhum salaf deyiladi. Salafning mafhumi, tushunchasi bo'lish kerak. Buni ma'nosi nima? O'sha ahli sunna val jamoaning fikrlari Qur'on va sunnatda quvvatlangan jamoa bilan ya'ni qurollangan, o'sha bilan asoslangan bo'lsa jamoat bo'ladi. Buni misoli Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Nahl surasida aytadiki, A'udhu billahi minash shaytonir rojim, inna Ibrohima kana ummatan wahida. Albatta Ibrohim yagona ummat edi. Ummat bir millatga nisbatan aytiladi. Masalan, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning to qiyomatgacha keladigan insonlarning hammasi Rasulullohga ummat bo'ladi. Katta jamoat, laklak milliardlab insonlar Rasulullohning ummati. Sufyon Savri radhiyallohu anhu jamoani ta'riflaganda ahli sunna val jamoaning aqida e'tiqodi tarix mobaynida katta jamoat bilan qo'llab-quvvatlangan aqida fikrlariga ega odamni aytayaptilar. Yakka inson bo'lsa-da. Bugun yer yuzida, tog' boshida bitta odam ahli sunnaning fikrlari bilan quvvatlangan bo'lsa, o'sha fikrlarni ilmiy asosda egasi bo'lsa, o'sha ahli sunna hisoblanar ekan. Shuni tushuntirib, ya'ni aytayaptilar. Qur'oni Karimda Alloh taolo Ibrohim alayhissalotu vasallamni yagona ummat dedi. Bir inson Ibrohim alayhissalom o'sha davrda yagona ummat, ya'ni butun xalqni tamsilchisi, ya'ni najot uchun yagona odam.
o'sha kishiga ergashgan najot topadi. U kishiga muxolif bo'lgan odam halokatga uchraydi. Katta martaba bu. Shuni aytgan ekanlar. Bu endi she'r aytyaptilar. Ya'ni she'riy bir misol keltiryaptilar. Walaysa minallohi bi mustankar yoki bi mustankir. An yajma'al alama fi vahidin. Alloh subhanahu va taologa qiyinmaski butun olamni bir kishiga jamlab qo'yish. Allohga qiyin emas. Biz yashayotgan olam bizning ko'zimizdan qarasa katta. Lekin tashqaridan qarasa biz bitta pista pochog'ining ichida yashayotgan bo'lishimiz mumkin. Biz bilmaymiz uni. Katta bir olamning ichida yashayapmiz, bizga nisbatan katta. Lekin Alloh subhanahu va taolo uni butun bir olamning ichini bitta pochog'ining ichiga yoki bitta odamni o'ziga jamlab qo'yishligi mumkin degan ekanlar yuqoridagi hadisga sharh o'laroq. Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma aytadilar. Ibn Abbos bu kishi Abbos ibn Abdul Muttalibning o'g'illari, Nabi sallallohu alayhi va sallamning amakilarining o'g'li, Hoshimiy. Makka mukarramada o'sha risolatdan oldin dunyoga kelgan ekanlar 3 yil oldin. Ya'ni hijratdan oldingi sanalarda haqida gap ketyapti. Nubuvat davrida yashab katta bo'lganlar, ya'ni payg'ambarlikdan oldin, ya'ni payg'ambarlikdan oldin emas, hijratdan oldingi 3-chi sanada dunyoga kelganlar, Toifda hayot kechirganlar, o'sha Toifda vafot topgan ekanlar hijratning 67-chi yilida. Nabi sallallohu alayhi va sallamni duolarini olgan kishi. Nabi sallallohu alayhi va sallam Ibn Abbosni Abdulloh ismlari o'zi, Abdulloh ibn Abbosga duo qilib aytganlarki, Allohumma allimhu ta'wil deganlar. Faqqihhu fid-din va allimhu ta'wil deganlar. Bu go'dakni dinda faqih qilgin va ta'vilni bunga ta'lim bergin, o'rgatgin degan ma'noda duo qilganlar. Ta'vil asli ma'nosi tafsir. Qur'oni Karimni mufassiri, ilk mufassirlaridan bo'ladi Ibn Abbos. Bu kishi Xibrul Umma laqabiga ham egalar. Islom ummatining donishmandi. Xibr degani eng olimi hisoblanadi. Eng olimlaridan. Ibn Abbos radhiyallohu anhu moning shunaqangi sharofatlik maqomlari bor. Xo'p, shu zot aytgan ekanlarki, kim Qur'oni Karimni o'qisa va unga amal qilsa, hech qachon dunyoni o'zida adashib ketmaydi va oxiratda badbaxt bo'lmaydi deb quyidagi oyatni o'qigan ekanlar. A'udhu billahi minashaytonir rojim. Faman ittaba'a hudaya fala yadillu va la yashqa. Kim mening hidoyatimga ergatsa, adashmaydi ham, badbaxt ham bo'lmaydi degan oyatni o'qib, shu oyatning tafsirini yuqorida aytgan ekanlar. O'sha gaplarini gapirib, bu gapning quvvati mana bu oyat. Ya'ni nimaga bu joyda bu keltirilyapti? Insonning yer yuzidan najot topishligining asl omili aqida. Aqida sog'lom bo'lish kerak. E'tiqod tushuncha to'g'ri bo'lish kerak. Bir ma'noda qalbim pok bo'lish kerak degan o'zbeklarda qolib ketgan gap bor-ku, mana shu ma'noda to'g'ri. Faqat shuni o'ziga mujarrat yopishib qolmaslik kerak. Qalb to'g'ri bo'lishligi uchun aqida sog'lom bo'lish kerak. Aqida sog'lom bo'lishligi uchun Qur'on asos bo'lish kerak. Qur'on asos, sunnat asos bo'lish kerak. Qur'on va sunnatni Ibn Abbosga o'xshagan radhiyallohu anhum ajma'in salaf ummatning mafhumi bilan tushunishimiz kerak. O'zimizdan o'zimiz aqidada yangi tushunchalarni o'rtaga qo'ymasligimiz kerak. Shuni keltiryaptilar. Endi bu gaplarni keltirdilar. Demak, ummat 73 ga bo'linib ketadi. 73 ga bo'linishligidagi turtki nima ekan? Aqliy mushohadalar. Aqliy mujarrat aql bilan o'zicha Qur'on va hadislarning ma'nosini ustiga o'zining fikrlarini olg'a surish. Mana bu xatar. Shuni olib kelib, ya'ni hadis sharifdagi ummatning tafriqa bo'lib ketishligidagi sabab mujarrat aqliga suyanib qolish.
hamma o'zining aqli aqli bilan Qur'on va sunnatga ham hattoki aqlini hokim qilishga urinishlik ekanligini aytib keldilarda. Endi o'sha salaf ummat davrida Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlari, sahobalar davrlarida uchramagan, keyinchalik tobi'iylar davrida boshqa millatlar musulmon bo'lganligi uchun ular o'zlarining eski falsafiy qarashlari, o'zlarining yoshligidan olgan ilmiy salohiyatlarini tark qilmasdan islomni qabul qilganlaridan keyin aqllari bilan o'rtaga mavzular tashashni boshlashdi. Va bu mavzular o'rtada mujodalalarni keltirib chiqardi. Sahobalar davrida berilmagan savollar endi berila boshlandi. Sahobalar davrida istavoni ma'nosini hech bitta sahoba so'ramagan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan. Summa stava alal arsh istavo mal ma'nahu deyishmagan. Istavoni ma'nosi nima deb hech kim so'ramagan. Boshqa millatlar istavoning ma'nosini so'rashni boshlashdi. Nimaga? Istavoni ma'nolari ko'p. Allohga nisbat berilyapti bu. So'ng butun borliqni 6 kunda yaratgan Alloh arshiga istavo qildi desa, oyatda shu bor. Mutashobih oyat bu. Arshga istavo qilishligining istavoni Allohga qanday ma'no bilan nisbat beramiz degan falsafiy mujodalalar boshlandi. Mana shu mujodalalarni yechimi uchun ulamolar o'sha falsafa bilan kelgan dinni yangi qabul qilgan odamlarga islomning haqiqatini tushuntirish uchun ularning falsafasini o'rganish ehtiyoji yuzaga chiqdi. Men ehtiyojni qo'shtirno ichiga olishni taklif qilaman. Balki ehtiyojmidi bu? Balki bu zaruratmidi? Balki bu fazilmidi, ya'ni oshiqcha ishmidi? Buni inshaalloh mavzuda xulosasida keltiramiz. Aqida matnlarida odamlar mana shunaqangi falsafiy urushlarga, ya'ni falsafiy mujodalalarga, urunishlarga kirib ketganligi salaf ummat nazdida tanqidga uchradi. Juda ko'p ulamolarimiz, mujtahidlarimiz, ularning shogirdlari bu kalom ilmi, ya'ni falsafani, mantiqni o'rganib, odamlarga Qur'on va sunnat orqali Allohni tanitish bir chekkada qolib aql faqat mantiq bilan Allohni tanitishlik to'g'risida mavzu ko'payib ketganligi uchun bu ilm to'g'risida fikrlar turlicha bo'lib ketdi. Mana shu fikrlardan Abu Yusuf rahimahullohning fikrlarini keltirgan ekanlar. Abu Yusuf Abu Hanifa rahimahullohning eng yaqin shogirdlaridan. Yaqub ibn Ibrohim ibn Habib yoki Hubayb deb aytiladi. Al-Ansori Imom Abu Hanifaning eng yaqin shogirdlaridan biri. U kishining mazhablarini nashr qilishlikdagi ilk inson. Imom Muhammad bilan birga xat kitobat qilgan zot bu kishi. Hijratning 113 sanasida dunyoga kelganlar, avval boshida aytganidik, islom tarixida Qodiyul Qudot laqabiga birinchi mansub bo'lgan inson. Qozilarning qozisi degan laqablari bo'lgan bu zotni. 182 hijriy sanada vafot topganlar. Abu Yusufni Alloh rahmat qilsin, Abu Hanifaning shogirdlaridan. Otalari yo'q ekan, onalari, ya'ni bir necha ukalari bor. Ota vahliq vafot topib ketganligi uchun oilaning tashvishi Abu Yusufning zimmalarida bo'lgan ekan. Va bu kishi bozorga chiqish o'rniga kelib Abu Hanifaning dars majlislariga kirib o'tirib dars tinglar ekanlar. Shunda onalari bir qancha qattiq urushib, nimaga bo'lsan ertalabdan kechgacha kitob o'qib o'tirasan, oilani kim boqadi deb shikoyat qilaverar ekanlar. Bir kuni Abu Hanifaning oldilariga kelib shikoyat qilib qopti. Meni o'g'limni siz yo'ldan urmang. Oila boqish kerak bu, ertalabdan kechgacha kitob o'qib o'tirgan bilan bir narsa bo'ladimi? Deb o'g'illarini darsdan olib ketmoqchi bo'lganlarida Abu Hanifa aytgan ekanlarki, o'g'lingizni qobiliyati,
ya'ni yaxshi, buni ilmga bering. Sizni oila xarajatlaringizga men o'zim oyiga qancha kelsa berib turaman. O'zlari tijoratchi bo'lganlar. Buni mablag'ini o'zim ko'taraman, lekin o'g'lingizni o'qishdan to'xtatmang. Hali ko'rasiz. Xalifalar yeydigan faluzachmidi yoki xalisami degan ovqat bor, o'sha davrning taomi. Ya'ni sultonlar taomi. Asal, zaytun, eng o'sha mis qo'shiladigan, tilloning kukuni qo'shiladigan bir qancha, ya'ni bir porsasi bugungi kunni tili bilan aytganda 4000-5000 dollar turadigan ovqat. Ushnaqa ovqatni bir kun yeydi o'g'lingiz degan ekanlar. Vaqtlar o'tib, o'sha oyligini ko'tarib turganlar, o'qishlikka davom ettirganlar Abu Hanifaning sohibi bo'lganlar, ya'ni Abu Hanifa deyilsa, qola Abu Hanifa va qola Abu Yusuf deydigan darajaga kelganlar, ya'ni usulda farq, ya'ni ixtilof qilmasalarda furu', mazhabning furu'otlarida Abu Hanifa bilan fikrni tenglashadigan darajadagi zot bo'lganlar. Vaqt o'tib ketgandan keyin u kishi o'sha Abbosiylarning xalifalarini saroyida qozilik qilganlar, Qoziyul Quzot laqabini olganlar. Bir kuni xalifaga pishirilgan o'sha taomni Abu Yusufga olib kirishadi. Olib kirishganda yig'laganlar. Nimaga yig'layapsiz deb so'rashgan atrofdagilari. So'rashganda ustozimning bashorati ro'yobga chiqdi. Ustozimning karomati ro'yobga chiqdi deb yuqoridagi hodisani aytib berganlar. Ya'ni bu hodisa o'rni kelgan uchun aytib ketyapman. Bu hodisalarni aytishdan ko'zlangan maqsad nima desa, birodarlar, ilmga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Dunyo hodisalari, dunyo tashvishlari, dunyoda ba'zi voqealar bo'lib o'tib, sekin-sekin ish bitib bitmay ketaveradi. Lekin ilm insonni dunyosini ham oxiratini ham qutqaradi. Atrofimizda qobiliyatli farzandlarimiz bo'lsa, ilmga yo'naltirishimiz kerak, o'qitishimiz kerak. Dunyoning izzati ilmda, oxiratning najoti ham ilmda. Ilmsiz hech narsaga erisha bo'lmaydi. Ha, birodarlar, uzilib qolyapmiz, tushunmadim men. Xullas, demak, bunga bu voqealarni, hodisalarni aytishdan ko'zlagan maqsadimiz ilmga targ'ib, tashviq. Biz o'zbek zabon musulmonlar ichimizda Imom Maturidiy haqlarida, aqida masalalarida, islomning asl o'zgarmas asoslari to'g'risida ixtiloflar chiqib, buni barham bera olmayotgan bo'lsak, ilmsizligimizdan. Agar sof ilmni to'g'ri ma'noda o'zlashtirsak, atrofimizdagi ahli bid'atlar o'zlarining shaxsiy tushunchalarini bizga eksport qila olmaydi. Qila olmaydi, uni kirgizmaydi ahli ilmlar. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh 2000-yilda Toshkentga kirib kelganlarida bu joyda joylashib ilmiy faoliyatlarini, ya'ni yozma, ta'lim ma'nosida boshlaganlarida atrof javonibdagi hizbiylarning hammasi iniga kirib ketgan edi. Tuxumlagani. Kurka tovug'i bo'lib. Xavorijlar mutlaqo bosh ko'tarolmay qolgan edi. Qaysi toifa, qaysi jamoa bo'lsin, tasavvuf, sufiylikni da'vo qilib turli xil shatohatlarga, g'uluvlarga berilgan odamlar ham hazratning oldilarida bosh egib turardi. Nima uchun? Ilmning ro'barosiga chiqqanligi uchun, haqiqiy maydonda ahli ilm turganligi uchun. O'shaning uchun men bu narsalarni aytayapman. Ilm bizga o'ta zarurki, buni biz ihmol qilmasligimiz kerak. Kelajakni avlodlarimizni ilmiy fon, ilmiy maydonga qoldirishlikni harakatida bo'lishimiz kerak. Imom Abu Yusuf aytadilar. Bishir Muraysi degan odam haqida. Bishir Muraysi degan odam faylasuflardan bo'lgan. Bu odam Bishir ibn G'iyath ibn Abdurrahman al-Muraysi. Bu odam Mu'tazili bo'lgan. Mu'tazila, ya'ni Hasan al-Basriyning shogirdlarini tarafkashlaridan. Mu'tazila degani ajrab chiqqan, ahli sunnadan birinchi bo'lib chiqib ketgan odamlar. E'tazalna degan gapdan kelib chiqqan bu nom. Falsafani juda allomasi bo'lgan.
falsafa, o'sha mantiq, aql bilan odamlar bilan bahs maydonida juda kuchli bo'lgan. Va umrining oxirida zindiq bo'lib dindan chiqib ketganligi to'g'risida xabarlar bor ekan. Qachon tug'ilganligi tarixi aniqmas ekan, lekin 217 hijriy sanada vafot topgan. Mana shu odam haqida Abu Yusuf aytadilarki, shu odam haqida Alloma Mu'tazili fiqhi baland odam, falsafani sindirib qo'yadigan odam deb odamlar maqtasa, aytarkanlarki, al-ilmu bil kalami huval jahl val jahlu bil kalam huval ilm degan ekanlar. Falsafani kalom ilmi deyaptilar bu yerda, biz falsafa haqida aytyapmiz. Ya'ni mantiq faqat aqlga suyangan mantiq. Falsafani bilmaslik ilmdir. Falsafani bilishlik jaholatdir degan ekanlar. Ya'ni o'sha Bishr ibn Bishr Muraysi haqida bu ta'rifotni aytgan ekanlar. Ya'ni nima demoqchilar? Kalom ilmini, falsafani bilishlik bu jahldir, jaholatdir. Nimaga bunaqa? Falsafani bilaman deb kitob va sunnatdan buni ustun ko'rishga olib qoladi odamni. Aql ishlatmaysizlarmi, aqlinglarni ishlatmaysizlarmi deb bugun davramizda, zamonamizda sunnat inkorchilari. Aqlinglarni ishlatmaysizlarmi deb Iso alayhissalom tushmaydi degan da'voni qilayotganlar. Qabr azobi yo'q degan da'voni qilayotganlar, bular falsafa, aqliy mantiqni o'zlaricha ustun ko'rgan odamlar. Asli bularning aqliga ham to'g'ri ma'noda yondassangiz, ular juda aqlli odamlar emas. Lekin al-ilmu bil kalam huval jahl deganda ko'zlangan maqsad shu. Johil odamlar bular. Qur'on sunnatni to'g'ri fahmlay olmagan odamlar. Shuning uchun u kalom falsafani, aqlni Qur'on va sunnatdan ustun bilib olgan odamlar. O'shaning uchun ularni jaholatdagi odamlar. Val jahlu bil kalam huval ilm. Falsafani bilmay qo'yaver. Falsafa shart emas. Kitob va sunnatni bil, mana bu ilm degan ma'noni ifoda qilgan ekanlar. Yana Abu Yusufdan shunaqa rivoyat bor ekan, shu kalom ilmi, falsafa ilmi haqida. Man talabal ilma bil kalami tazandaqa va man talabal mala bil kimiya aflasa va man talaba gharibal hadisi faqat kazzaba. Abu Yusuf aytibdilar, kim ilmni falsafadan talab qilsa, falsafa orqali ilm olaman desa, zindiq bo'ladi. Zindiq musulmon bo'lib dindan chiqib ketgan odam. O'zini musulmonman deb turishi mumkin, lekin zindiq u. Zindiqni o'zi ta'rifi tashi musulmon, ichi kofir bo'ladi. Musulmonlarning ichida yurishi mumkin, namoz o'qib yurishi mumkin, soqol qo'yib olgan bo'lishi mumkin, salla o'rab olgan bo'lishi mumkin, mumkin. Har holat bo'lishi mumkin, lekin ichida kufr bor. Aqli ko'tarmaydi oyatlarni, hadislarni. Hadis va oyatlar to'g'risida tushunchalari sig'dirmaydi. Zindiq. Ba'zi odamlar bor-ku, o'shalarni men fikrlari zindiqqa moyil desam, odamlar qattan olib gapiryapsan deyatdi. Mana shunga o'xshagan gaplardan olib gapiramiz. Bittasi aytayapti, zakot degan tushunchani yo'qotish kerak deyapti. Masjid ochavermasdan masjidlarni hammasini olib maktablarga berib yuborish kerak deyapti. Namozxon bola. Yuribdi ichimizda shu. O'zini ya'ni jadidchilarning bugungi namoyandasiman deb yurgan bolalar. Shu zindiqlik shu. Bu gaplar kufr gaplar. E'tiqod qilayotgan bo'lsa shunga ichida kufr bor bu odamlarni. Men ularni shaxsiyati to'g'risida hukm o'qishlikka qozi emasman, lekin falsafa insonning aqliy mantiqqa ko'p chuqur ketib qolishligi Qur'on va sunnatni e'tiborsiz qo'yishlikka olib keladi. Bu zindiqlik. Kim ximiya bilan pul topaman desa, muflis bo'ladi, kasodga uchraydi. Chunki ximiyaning oqibati ertaga ikkita moddani bir-biriga aralashtirib, portlashligini bilmasdan turib portlab ketishi mumkin. Butun topgan narsasi bir kunda sovurilishi mumkin. Endi misol keltiryaptilar. Bu keyin o'sha davrning tushunchasi, o'sha davrning ximiya ilmining tushunchasi ya'ni. U davrda hali ko'p narsalarni kashf qilishmagan, bunga mashg'ul bo'lgan odamlarning ko'pi ya'ni muflis bo'lgan, kasodga uchraganligidan aytyaptilar. Kim
G'oribul hadis. Ilmni hadislarning g'aribi bilan, ya'ni g'orib degani hech kim aytmagan hadislarni yig'ib o'shanga amal qilish bilan ilm olaman desa yolg'onchi bo'ladi oxiri. Hadisni aytadi. Hadis hech kim aytmagan hadisni. Ba'zi joylarda aytilgan uni gapirsa shu orqali o'ziga hukm ijro qilaman desa yolg'onchi bo'ladi degan ekanlar. Imom Shofiy o'sha davrlarda ahli kalom falsafa odamlariga aytgan ekanlarki, hukmi fi ahli al-kalam an yudrabu bil jaridi wal na'al va yutafu bihim fil ashairi wal qaba'il va yuqalu hadha jazaa'u man taraka al-kitaba was sunna va aqbala ala kalam ahli al-bid'a degan ekanlar. Imom Shofiy falsafa bilan shug'ullanadigan odamlarga falsafa bilan shug'ullanadigan odamlarga meni hukmim, ya'ni men shuni taklif qilaman degan ekanlar. Nima qilish kerak ularni? Ularni kavush bilan, jarid bilan, ya'ni jalda bilan urush kerak. Va ya'ni bu arabchadagi arabiy urf odat bo'yicha gapiraptilar. O'zbekcha tushunarli bo'lishini aytaman. Eshakka ters mindirib aylantirish kerak degan ekanlar. Xalqlar orasida aylantirib aytish kerak ekanki, mana bu, mana bu. Kitob va sunnatni tark qilib, ahli bid'atning kalomiga, ahli bid'atning falsafasiga moyil bo'lgan odamlarning jazosi degan hukmni berish kerak. Shunaqa ish qilish kerak ularga degan ekanlar. Imom Shofiyni bilamiz. U kishi 4 mazhab, fiqhi mazhabning mujtahidlaridan biri hisoblanadilar. Muhammad ibn Idris al-Hashimi al-Qurashi ay Muttolabi. G'azzada tug'ilganlar. G'azo bor-ku bugungi kundagi. 150-chi sanada tug'ilganlar. Imom Shofiy Abu Hanifaning shogirdlarining shogirdi bo'ladilar. Imom Muhammad bilan ko'rishganlar. U kishidan dars olganlar, fikrlarini ma'qullaganlar. Umrimda kim bilan bahs qilgan bo'lsam, birortasiga yengilmadim deganlar Imom Shofiy. Faqat Imom Muhammadni fikri keng, u odamni haqiqiy ma'noda ilmni salobati bor odam deb bildim deganlar. 150-chi sanada Abu Hanifa vafot topgan edilar. O'sha kuni Imom Shofiy tug'ilganlar. Ba'zi rivoyatlarda shunaqa keladi. Vafotlari Misrda bo'lgan. Misrda 204-chi sanada vafot topganlar. O'sha bahs maydonida Imom Shofiyning ilmiy bahsda quvvatlarini ko'rgan ba'zi mutaassiblar urib qovurg'alarini sindirib qo'ygan degan gaplar ham bor. Masjidda urushgan. Bu ummatning bulbullari nimalarni boshidan o'tkazmadi? Bu ummatning ichida turgan qarg'alar kimlarni cho'qimadi? Shuning uchun birodarlar, mana bu zotlarning tarixlarini o'rganib, aqida, tarix, ilm masalalarida yetarli manbalarga ega bo'lsak, inshaalloh robbil alamin haq yo'lni topishligimiz osonroq bo'ladi. Yana Imom Shofiy aytadilarki, li'an yalqallohal abdu bikulli zambin ma khala shirk خَيْرٌ لَهُ مِنْ أَنْ يَلْقَاهُ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِ الْكَلَامِ لَقَدْ اِتَّلَعْتُ مِنْ أَهْلِ الْكَلَامِ عَلَى شَيْءٍ مَا ظَنَنْتُ مُسْلِمًا يَقُولُهُ Imom Shofiyning boshlaridan o'tgan ish, ya'ni bizni boshimizdan o'tayotgan ishlar Imom Shofiylarning boshidan ham o'tgan ekan. Hozir shularni o'qib o'rgansangiz o'xshash. Aytgan ekanlarki, banda Allohga shirkdan boshqa gunohlar bilan yo'liqishligi har qanaqa gunoh bo'lsin, kalom ilmi bilan yo'liqishligidan afzal degan ekanlar. Shirk endi kechirilmaydi. Shirkdan boshqa nima gunoh bilan yo'liqsa ham kalom ilmi bilan yo'liqishligidan yaxshiroq. Kalom ilmiga javob berishligi qiyin Allohning huzurida degan ekanlar. Bu yana o'shon davomida aytibdilarki,
Men o'sha falsafachilar bilan gaplashardim. Ba'zilarini gapidan buni musulmon odam aytmaydi derdim. Bu gap musulmonlarning gapi emas derdim degan ekanlar. Umumiy ma'nosi shu. Kalom ilmiga Imom Shofiyning, ya'ni o'ta xatarli ilm ekanligini bildiryaptilar. Demak, bu joyda nimaga ishora bor? Aqidani Nabiy sallallohu alayhi vasallam aqidada bu ummat 73 firqaga bo'linib ketishligini aytdilar. Bo'linishlik kitob va sunnatdan yuz o'girib, o'zining aqliy mujarrat tushunchasini hokim qilishlikdan yuzaga kelishligini aytdilar. O'sha kitob va sunnatdan yuz o'girishlik oqibatida kalom ilmiga, falsafaga yoki oyatni aytib kofirlar haqida aytilgan oyatni musulmonlarga ishlatishga urinadigan Abdulloh Zufarlarga o'xshagan vaziyatlarni Imom Shofiyiy juda xatarli vaziyat deyaptilar. Bunaqangi falsafa bilan Allohni huzuriga borsa xatarda qoladi. Chunki Alloh taolo men bu gapni gapirmaganman, sen nimaga bu oyatga bu ma'noni aytyapsan desa nima deb javob beradi? Salaf ummatdan hech kim aytmagan, hech kim. Faqat shuni Abdulloh Zufar aytyapti. Rasulullohni sehrgar deyapti. Dalil desa Buxoriydagi hadis deyapti. Buxoriydagi hadis bunga tushmaydi. Sen nimaga Rasulullohning gaplarini sehr deding desa nima deydi? Qanday javob beradi? Imom Shofiyiy shuni aytyaptilar. Odamlar falsafa bilan borsa Allohni huzuriga, shirkdan boshqa hamma gunohdan ko'ra bu xatarliroq deyaptilar. Shirk najot topmaydi, lekin boshqa gunohlarni najot topish ehtimoli bor. O'sha gunohlar ichida falsafa eng og'irlari demoqchilar. Falsafaning o'sha falsafa, aql, mujarrat aqlni o'zi bilan hamma narsani topaman deyishlikka urinib qolish millatni ichidagi e'tiqodni ham buzib tashlaydi. Ma'mun, men bu joyda yo'q. Men bu gaplarga quvvat o'laroq ba'zi bo'lgan hodisalarni aytib beraman. Bugungi suhbatimiz inshaalloh shu joyda to'xtatamiz. Keyingi suhbatga inshaalloh yana davom etamiz. Harun ar-Rashid davrida, Harun ar-Rashid davrida Baytul Hikma Shomda, Bag'dodda tashkil qilindi. Donishmandlar uyi, akademik markaz, islom sivilizatsiyasi markaziga o'xshagan joy. O'shunaqa joyning ilk yer yuzidagi sanoati bo'ldi, qurildi. Va dastlab bu fikr o'laroq bu Baytul Hikmada ulamolarni tayyorlash kerak, kitoblar tarjima qilish kerak degan fikrlar bo'lib turdi. Harun ar-Rashidning o'g'illaridan Ma'mun xilofatga, ya'ni podshohlikka o'tirgan paytida keyin u rasmiylashdi Baytul Hikmat. Baytul Hikma rasmiylashgandan keyin Baytul Hikmaga juda katta miqdorda mablag' ajratdi. Ma'mun fath qilgan joylarida birinchi oladigan g'animatlari kitob bo'lardi. Qayerga borsa kitob talab qilardi. Kitoblarni olib kelib, Baytul Hikmada tarjima qildirardi. Va o'sha tarjimadan butun Abbosiy davlatini manfaatlari uchun foydalanardi. Ya'ni Abbosiylarning davlati Harun ar-Rashiddan keyin juda katta maydonni egallaganligi uchun boshqaruv sistemasi qiyinlashib ketdi. Shunda Ibn Muqaffa degan fors odam 34-35 yoshli yigit Harun ar-Rashidga kitob olib kiradi. Kitob Arastuning davlat boshqaruvidagi ko'rsatmalari. Arastuni tilidan arab tiliga tarjima qilib Harun ar-Rashidga beradi. Harun ar-Rashid ko'rsa juda ajoyib kitob, davlat boshqaruvi uchun kerak kitob. Va bu ehtiyojini qondirish uchun boshqa kitoblarni ham tarjima qilishlikka buyuradi. Ma'mun davrida Ibn Mosawayh degan odam tibbiyot fanlari bo'yicha kafedra mudiri qilib tayinlanadi. Ibn Mosawayh nasroniylardan Baytul Hikmaning tibbiyot bo'limiga boshliq qilib tayinlashadi.
Sahnun degan yahudiy bo'lsa kerak, Harun ar-Rashidning xos tabibi bo'ladi. Mana shu vaziyatlarda tibbiy, ya'ni zamonaviy o'z davrining fanlari uchun kerak kitoblarni tarjima qilishlikni davlat miqyosida moliyalashtiradi. Ma'mun har bitta tarjima qilgan kitobga kitob og'irligida tillo beradi tarjimonga. Endi tasavvur qiling, hozir arab tilini bilasiz. Sizni millatning manfaati uchun kerak bo'lgan bir kashfiyotni qilsangiz, o'sha kashfiyotingizga yetarli taqdirnoma berilsa, ya'ni faxriy yorliq emas, ya'ni mablag' bilan sizni tashviq qilinsa, dunyoni xohlagan joyidan odamlar oqib keladi. Nimaga Amerikaga odamlar oqib boryapti? Nimaga Yaponiyaga oqib boradi odamlar? Chunki u joyda kadr yaxshi, ya'ni qadrlanadi. Uni haqqi to'g'ri beriladi. Baytul hikma o'sha 10-13 asrlarda mana shunday mavqifga ega bo'lgan. Bizdagi imomlar, Xorazmiy bo'lsin, Farg'oniy bo'lsin, Beruniy bo'lsin, bularning barchalari Baytul hikmaga borishliklarining sababi mana shunaqangi moddiy ma'nodagi rag'bat bo'lgan. Ularning haqqini ado qilingan. Bu hodisalarga men muqaddima uchun aytayapman, lekin meni maqsadim nima? Falsafaning butun boshli davlatlarni parchalab yuborishi mumkin bo'lgan xatarli fan ekanligiga dalillardan bittasi. Qibrisni, hozirgi kunda Kipr deymizmi? Qibrisni fath qilganda Ma'mun ruhoniylarning kutubxonalaridan falsafiy kitoblarni talab qiladi. Falsafiy kitoblarni, o'sha kitoblarni beringlar dedi. Kitoblar hammasi falsafa kitoblari. Mantiq, falsafa, shunaqa fan. Ruhoniylar birlashib aytishadiki, yo'q, bermaymiz, chunki biz kitoblarni bermasligimiz kerak. Deganda o'sha Ibn Muqawqis, yo'q, Ibn Mosavay tabib aytadiki, bu kitoblarni berish kerak deydi. Nimaga desa, bu kitoblar kirib borgan millat 100 yilga bormaydi deydi. Parchalanib ketadi deydi. Mana bu qaror ko'pchilikka yoqadi, ya'ni boshqa din vakillari islomning ichidan bunaqangi ixtiloflarga solish uchun kitoblarni qo'shqo'llab Ma'munga berishadi. Ma'mun buni Baytul hikmada tarjima qildiradi. Ana undan keyin oldi olib bo'lmaydigan darajada falsafa dunyoni boshiga ko'taradi. Islom ummatining ichida tafriqa millionlagan odamlar chiqib, ahli sunnaning azobga qolishligiga sabab bo'ladi. Ma'mun o'zi mu'tazilalardan bo'lgan. Ma'munning davrida o'sha juda katta ahli ilmlarimiz azor chekkan. Va o'sha falsafa oqibatida islom ummati keyin parchalangan. Baytul hikmaning kulminatsion nuqtasi o'sha ruhoniylardan falsafa kitoblarini olgandan keyin orqaga ketgan. U kitoblar tarjima qilib millat ichiga kirgandan keyin oldi olib bo'lmaydigan ixtiloflarga ro'baro bo'lgan ummat. Shuning uchun birodarlar, bugun darsimizni shu joyda to'xtatamiz. Bugungi zamonamizga bog'lashimiz kerak bo'lgan ba'zi nuqtalarni aytib o'tishim kerak. Bugun Facebook ijtimoiy tarmog'ida dahriy jamoa bor. Va dahriy jamoa bilan er-xotin bo'lgan sunnat inkorchilari bor. Bular er-xotin. Jinsidan qat'iy nazar. Ikkalasi ayol bo'lishi ham mumkin, ikkalasi erkak ham bo'lishi mumkin. Lekin bular bitta nikohdagi jamoat. Dahriy bilan besunnat bir xil. Ular aqlni ustun qo'ymoqchi bo'lishadi. Bularning sahifalariga kirib, dahriylarning sahifalariga, ularning o'sha aqliy shubha fikrlarini eshitib, o'zining fikri buzilib qolgan, aqidasi sobit bo'lmagan bir qancha kishilar haqida xabarlar eshityapman men. Mendan avval so'rashganda aytgan edim, men ham ba'zi paytlarda kirganman, lekin men aqida masalasida taxassusimiz aqida falsafani o'qiganligimiz va ularga yetarli ravishda islom manfaatini, islom falsafasini, quvvatini ko'rsata olishligimizni bilganimiz uchun kirganmiz va ularni ilmiy masalada tupikka tiqib qo'yganligimiz uchun bizni chiqarib yuborishganda bizni qabul qilmaydi ular. Va biz necha marotaba ularni chaqirdik, bahsga kelmaydi. Shaxsan ba'zi odamlar fart-fart bo'lib keldi. Men bilan yakka-yakka suhbatlashdi.
Ya'ni ba'zi odamlar bordi oldimda, ommaga olib chiqmang dedi, suhbatlashdi. Ulardan bir qanchalari islomni, dinni haqiqatini tushunganligini e'tirof qildi. Men hayotimda 10 dan oshiq, 20 ga yaqin odam bor, dahriy bo'lib turib islomni qabul qilganligi. Lekin aqidani, e'tiqodni to'g'ri tushunmasa, quvvati Qur'on va sunnat bilan qurollanmagan bo'lsa, ularning sahifasiga kirish tarix mobaynida ulamolar aytayotgan xatarning ayni o'zi hisoblanadi. Bu xavfli bu. U Nurbek Alimovlarga vijdon masalasi kerakmas, oxirat masalasi ularni qiziqtirmaydi. Ular dunyoda bir narsalik hayoti uchun, karyera uchun harakat qilaveradi. Lekin musulmon birodarlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz ularning gapiga quloq solmasligi kerak. Ularning sahifalariga kirmaslik kerak. Musulmon odam ularning sahifasida o'tirishligi harom. Illo ularni to'g'ri yo'lga da'vat qilishlikka kuchi yetsa, borib kirishlikka haqqi bor. Qolganlarga mumkin emas. Eshitib qo'yaveraychi deyish to'g'ri emas. Eshitib qo'yaverishlik sizdan katta odamlarni ham boshini aylantirib qo'ygan qadimda. Shuning uchun o'sha Bishr Muraysiylarni o'shanga aytilyapti. Juda katta davrida ulamolari maqtagan uni. Umrini oxiri zindiq bo'lgan, dindan chiqib ketgan. Nimaning oqibatida? Shu falsafaning, mana shu mantiqning oqibatida. Bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Sunnat inkorchilarining ham asosiy urg'ulari shulardan iborat. Ulardan ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Kecha oldingi kuni yevropalikmi, yaponiyalik bir kishini aytishdi. Musulmon bo'lmoqchi ekan. Ko'p kitoblarni o'qib, o'rganib, islomni qabul qilay deb turganda sunnat inkorchilarini Iso osmondan tushmaydi degan shubhali gapini eshitib qolib, ikkilantirib ekan hozir edi. Sunnat inkorchilarining rejasi shundan iborat. Islomga, musulmonlarga shubha tushirish, islomni qabul qilmoqchi bo'lgan odamlarni islomdan qaytarish. Shuning uchun mana shu masalalarni ham to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Suhbatimizni davomi bor. Inshaalloh robbil alamin buguncha mana shu joyda to'xtatamiz. Haq subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni o'zi manfaatli qilsin. Shariatga amal qilib borishligimizda o'zi tavfiq bersin. O'tgan zotlarimizni, xususan mujtahid ulamolarimizni, bu kitoblarni bizga qoldirgan, yetkazgan, sharh yozib bergan Ali al-Qori kabi ulamolarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Qilgan ishlaridan manfaat olib, yaxshi amallarni qilib, bu qilgan amallarimizdan savoblarni ham ularga yetkazsin, barchalarimizni o'zini roziligiga erishtirsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي